Assalomu alaykum. Men Omonov Begzod Hasanovich, Hilolmed klinikasining reumatolog shifokoriman. Bugun biz sizlar bilan aholi orasida ko'p uchrayotgan sklerodermiya kasalligi haqida gaplashamiz. Sklerodermiya kasalligi o'zi nima? Bu grekcha so'zdan olingan bo'lib, skleroz qattiq, dermo teri degan ma'noni anglatadi. Ya'ni qattiq teri degan ma'noni bildiradi. Bu kasallik har 100 mingta aholida 10 ta 12 ta insonga to'g'ri keladi. Ayollarda esa erkaklarga nisbatan 5 barobar ko'p uchraydi. Ushbu kasallik tizimli sklerodermiya deb atalishiga sabab teri, bo'g'im, ichki a'zolar, yurak, jigar, buyrak, oshqozon-ichak tizimi va qon tomirlarining biriktiruvchi to'qimasini zararlanishi bilan, ya'ni yallig'lanishi bilan kechadigan autoimmun xarakterda bo'lganligi sababli. Bu kasallik butun dunyo bo'yicha kelib chiqish sababi hali aniqlanmagan. Lekin yaqin gipotezalar, ya'ni farazlar mavjud. Asosiy kelib chiqish sabablarini hozir sizlar bilan ko'rib chiqamiz. Bular: birinchisi genetik omil, ikkinchisi stresslar, uchinchisi turli xil yuqumli infeksion kasalliklarni o'tkazgan bo'lishi, to'rtinchisi ijtimoiy muhit, ya'ni sovuq va zax sharoitda yashashi yoki ishlashi, beshinchisi tug'ruq jarayonida juda ham ko'p miqdorda ayollarda qon ketishi. Bu sanab o'tilgan belgilar sistemli sklerodermiyani kelib chiqishda katta rol o'ynaydi. Endi sizlar bilan ushbu kasallikni patogenezi haqida gaplashamiz, ya'ni organizmda ushbu kasallikning kechish jarayoni. Patogenezini asosida bu 3 mexanizm yotadi. Birinchisi bu qon tomirlarining jarohatlanishi. Ikkinchisi autoimmun holat. Uchinchisi esa fibrozlanish jarayoni. Bular mexanizmi qanaqa bo'ladi? Mana bu qon tomir. Deylik, insonlarda qon tomirlar jarohatlanish holati bo'ldi. Boya aytib o'tgan stress yoki bo'lmasam turli xil infeksion kasalliklarning oqibatida. Qon tomirlar jarohatlansa, birinchi qon tomirining ichki devori, ya'ni endotelial qism zararlanadi. Endotelial qism zararlanganda, endotelial qism mana bu qism endotelial qism hisoblanadi. Ushbu qism zararlangan holatda endotelial disfunksiya kelib chiqadi. Mana endotelial disfunksiya. Endotelial disfunksiya kelib chiqqandan so'ng esa qon tomirlarida ikki xil holat kuzatiladi. Ya'ni tomirlarni vazokonstruktor mexanizm kuchayib ketadi. Vazokonstruktor deylik. Vazokonstruktor mexanizm kuchayib ketib, vazodilatator mexanizm esa pasayib ketadi. Buni hisobiga qon tomirini devori torayadi, ya'ni spazmga bo'ladi. Chunki vazokonstruktor mexanizm ortib ketyapti. Qon tomirlar toraydi. Vazokonstruktor mexanizm esa o'z navbatida ikki xil o'sish faktorini qo'zg'atib yuboradi, ya'ni uni ishini kuchaytirib yuboradi. Bu o'sish faktorlari nimalar? Birinchisi, xo'p, transformer growth factor. Ikkinchisi bu relative derived growth factor. Bu o'sish faktorlari hisoblanadi. Bu o'sish faktorlari to'g'ridan-to'g'ri fibroblastlarga ta'sir qiladi. Mana buni fibroblast deb oladigan bo'lsak, azizlar, fibroblastlar nima ishlab chiqaradi? Kollagen tolalari ishlab chiqaradi. Ushbu fibroblastlarga to'g'ridan-to'g'ri ta'sir qilganligi hisobiga bular o'zidan juda ham ko'p miqdorda kollagen tolalari ishlab chiqaradi. Endi bu kollagen tolalari esa qon tomirlarini jarohatlangan endotelial qismga kelib o'tiradi. Va qarang nima bo'lyapti? Tomir devori fibrozlanyapti va o'sha qismda tomir devori yana torayapti. Masalan, tomir holati zararlanmasdan oldin shu holatda bo'lsa, kengligi zararlangandan keyin esa tomir holatining ichi kichrayish holatiga o'tadi. Bu qon tomirlar jarohatlanishdan keyin paydo bo'ladigan mexanizm hisoblanadi. Ikkinchi holat esa autoimmun holat natijasida kelib chiqadigan qon tomirlardagi o'zgarishlar. Bu holatda nima kuzatiladi? Mana antigen qon tomirining ichiga keldi. Bu antigenga birinchi bo'lib unga qarshi chiqadigan narsa bu antigen prezentatsiyalovchi hujayra. Antigen prezentatsiyalovchi hujayra antigenni keladi
va uni ma'lum bir miqdorda fagosintezlab, ya'ni zararsizlantirib, uni T helperlar deb aytiladigan hujayra qismlariga ko'rsatadi. Ya'ni mana qon tomirining ichida antigen yuribdi. Uni zararsizlantirish kerak deb ularga ko'rsatadi. T helperlar esa bu o'z navbatida differentsiatsiyaga uchrab, uzatgandan keyin antigen prezentatsiyalovchi hujayra T helperlarga ma'lum bir miqdorda buni uzatdi, informatsiyani, ya'ni xabarni uzatdi. T helperlar 3 ta qismga ajraladi. T helper 1, T helper 2, T helper misol uchun 17. T helperlar esa o'z navbatida bu axborotni B limfocitlarga uzatadi. T helper mana B limfocit. B limfocitlar antigen haqidagi axborotni plazmatik hujayraga yuboradi. Plazmatik hujayra. Plazmatik hujayra esa o'z navbatida o'zidan juda ham ko'p autoantitanalar ishlab chiqara boshlaydi. Autoantitanalar esa nima qiladi do'stlar? Yana kelib transformer growth factorga ta'sir qiladi. Va bu transformer growth factor bilan rate with drive with growth factor o'sish faktorlari yana ular fibroblastlarga ta'sir qiladi va fibroblastlar o'zidan yana juda ham ko'p miqdorda kollagen tolalar ishlab chiqarib, yana qaytadan o'sha sohada fibrozlanish jarayoni kuchayadi. Va bu borgan sari qon tomir devorini spazmga uchratib boraveradi. Sklerodermiyani asosida, patogenezini asosida bitta mexanizm bor. Qon tomirlarini torayishi, spazmga uchrashi va tomirlarda qon aylanishining keskin sekinlashishi. Mana shu mexanizm asosida ushbu kasallik kelib chiqadi. Endi azizlar, ushbu kasallikni klinik belgilari haqida gaplashamiz. Klinik belgilari haqida gapirishdan oldin esa sistemli sklerodermiyani tasniflab olishimiz zarur. Bu quyidagicha tasniflanadi. Birinchisi bu diffuz, ya'ni tarqoq sklerodermiya. Bu nima degani? Ya'ni bitta organizmning hamma sohasida sklerodermiyaning klinik belgilari namoyon bo'lishi mumkin. Ikkinchisi bu kesishgan sklerodermiya. Ya'ni bitta insonda bir vaqtni o'zida reumatoid artrit bilan sklerodermiya bir vaqtda kelishi yoki sklerodermiya tizimli qizil bo'richa bilan bir vaqtda kelishi. Uchinchisi bu visceral sklerodermiya. Ya'ni faqat ichki a'zolardagina kuzatiladigan sklerodermiya. To'rtinchisi esa bu juvenil sklerodermiya. Ya'ni 16 yoshdan 18 yoshgacha uchraydigan yosh insonlarda kuzatiladigan sklerodermiya. Endi klinik belgilari haqida gaplashsak. Yuqorida sanab o'tganimizdek, ushbu kasallik barcha ichki a'zolarini zararlaydi. Birinchi teridan boshlaymiz. Terida nima o'zgarishlar bo'ladi? Teliangiektaziyalar bo'ladi. Ya'ni terini qattiqlashishi, terida qattiq teri hosil bo'lishi. Ikkinchisi soch to'kilishi. Ya'ni bu insonlarda juda ham ko'p miqdorda soch to'kilish holati kuzatiladi. Keyingisi esa polipigmentatsiya. Ya'ni terida, yuz sohasida, badanda juda ham ko'p miqdorda toshmalarni paydo bo'lishi. Keyingisi esa sklerodaktiliya. Ya'ni insonlarning qo'l barmoqlari xuddi qush panjasiga o'xshab, rasmda ko'rsatilganidek qotib qolishi. Beshinchisi esa bu kesitsimon lab, ya'ni o'sha bemorlarimizda og'iz burchaklari uchburchak shaklda, keset shaklda kirib qolishi, rasmda ko'rsatilganidek shaklda kuzatilishi. Undan keyingi zararlanadigan a'zo bu bo'g'im. Bo'g'imlarda poliartritlar va artralgiyalar kuzatiladi. Ushbu poliartritni reumatoid artritdagi artrit bilan farqlab olishimiz mumkin. Sistemli sklerodermiyada kelib chiqadigan poliartritlar bemorlarda asimetrik shaklda zararlanadi. Ya'ni ikkala bo'g'im birdaniga zararlanmaydi, oldin bitta bo'g'im, undan keyingi bo'g'im keyin zararlanadi. Reumatoid artritda esa bu simmetrik holatda bo'g'imlar zararlanadi. Undan keyingi zararlanadigan a'zo bu yurak. Yurakda kardiosklerozlar va mitral klapan yetishmovchilik holatiga olib keladi. Keyingisi esa buyrak. Buyrakda nefrosikleroz holatigacha olib boradi. Undan keyingi zararlanadigan a'zo bu oshqozon ichak trakti va bunda eng ko'p uchraydigani ezofagit, ya'ni qizilo'ngach yo'lidan ovqatni yaxshi o'tmasligi, ya'ni spazm torayib qolganligi hisobiga. Keyingi zararlanadigan a'zo o'pka. O'pkalarda pnemosiklerozlar, emfizemalar bo'ladi va nafas olishda o'sha bemorlar qiynalib, yo'tal yoki xansirash belgilari bemorlarda kuzatilishi mumkin. Endi azizlar, sklerodermiya haqida yana bitta ma'lumot aytib ketishimiz kerak. Sklerodermiyada Renault fenomeni degan narsa bor.
Reno fenomeni nima? Ya'ni reno fenomenida bu bemorlarni, masalan, qo'l sohasini oladigan bo'lsak, barmoqlarida oqarib, qizarib, ko'karib qolishi. Ushbu belgi juda ham ko'pchilik sklerodermiya belgi kasalligida uchraydigan eng muhim belgilardan biri hisoblanadi. Endi azizlar, ushbu kasallikni diagnostikasi haqida gaplashamiz. Ya'ni bemorlarda ushbu kasallikni qanday aniqlash usuli. Xo'p, diagnostikasi ichida eng muhim bo'lgan usullardan biri bu bemor bilan o'tirib gaplashish. Ya'ni bemordan shikoyatlari va anamneza haqida so'rab, shu haqida ma'lumot yig'ish. Bu kasallik haqida bizga 50% ma'lumot beradi. Xo'p, undan keyingi tekshiruv usuli bu umumiy qon analiz va rema proba tekshiruvlari hisoblanadi. Xo'p, undan keyingi usul esa hozirgi kunda zamonaviy qo'llaniladigan usullardan biri bu qonda bemorimizni qonlarida autoimmun antitanachalarining topilishi. Bu o'sha aytiladi SKL70 yoki shunga o'xshash ana screening, ana tekshiruvlari bu bemorlarda qonlarda autoimmun antitanachalarining borligi haqida bizga ma'lumot beradi. Undan keyingi tekshiruv usuli esa bu biopsiya tekshiruv usuli. Bu sistemli sklerodermiya kasalligini bemorlarda qo'yish uchun ishlatiladigan eng muhim va zamonaviy tekshiruv usullari hisoblanadi. Endi sizlar bilan ushbu kasallikni bemorlarda qanday davolash turlari haqida gaplashamiz. Bular: birinchi, glukokortikoid dori vositalari; ikkinchi, sitostatik ta'sirga ega bo'lgan dorilar; uchinchi, vazodilatator ta'sirga ega bo'lgan dorilar. Yuqorida biz sizlar bilan aytib o'tdik, ushbu kasallikni mexanizmi asosida vazospazm, ya'ni vazokonstruktor mexanizm tomirlarining spazm holati yotadi deb aytdik. Demak, biz bemorga qaysi turdagi dori berishimiz kerak? Vazodilatator ta'sirga ega bo'lgan, qon tomirlarini kengaytirish xususiyatiga ega bo'lgan dorilarni bemorga berishimiz kerak. Keyingisi esa qon reologiyasini yaxshilash maqsadida beriladigan dorilar. Yuqorida aytib o'tganimizdek, vazospazm bo'lgan holatda tomirlarda qon yaxshi aylanmaganligi uchun o'sha a'zolarga yetarli bo'lgan oziqa yetib bormaganligi sababli a'zolarda trofika buziladi va biz bemorlarga davolash uchun qon reologiyasini yaxshilaydigan dorilarni bemorga berishimiz kerak bo'ladi. Va beshinchisi, bu oxirgi paytda juda ham keng qo'llaniladigan, qo'llanilayotgan va juda yuqori samaraga ega bo'lgan gen injenerining biologik aktiv preparatlarini bemorlarga qo'llash. Endi shu bilan bir qatorda sizlarga shuni ham aytib o'tib ketishim kerakki, bemorlarimizda yuqorida sanab o'tilgan klinik belgilar kuzatilganda, masalan, terida o'zgarishlar kelib chiqqanda, oshqozon-ichak tizimida o'zgarishlar keltirib chiqarilganda, buyrakda yoki yurakda o'zgarishlar keltirib chiqarilganda noto'g'ri holatda shifokorlarga murojaat qilishadi. Yoki ba'zi bir bemorlarimiz boshqa bir davlatga borib, ushbu kasallikni davolab kelishmoqchi bo'lishadi. Sizlarga shuni aytib o'tib ketishim kerakki, ushbu belgilar kuzatilganda siz albatta reumatolog shifokorga murojaat qilishingiz kerak. Bu kasallikni faqat reumatolog shifokorgina davolay olishi mumkin.